Ulug'bek nomidagi astronomiya institutining ma'lum qilishicha, 26 dekabr kuni O'zbekiston hududining hamma joyida qisman quyosh tutilishi kuzatiladi. O'zbekistonda bu hodisa Toshkent vaqti bilan soat 08:00 da boshlanadi. Maksimum fazasi esa 09:00 da kuzatiladi. Shu paytda oy quyosh diametrining 38% ini to'sadi. Toshkent shahrida quyosh tutilishining umumiy davomiyligi 2 soat 6 daqiqani tashkil etadi. Tutilishning to'liq fazasida quyosh yuzasining 96% oy tomonidan to'siladi. Halqasimon quyosh tutilishi bu quyosh yuzasining markazi oy tomonidan to'silganda soya atrofida ingichka yorug' halqa hosil bo'lishidir. Quyosh tutilishining halqasimon bo'lishi oy va yer orasidagi masofaning odatiga nisbatan kattaroq bo'lishi bilan izohlanadi. Oy yerga qanchalik yaqin paytda tutilish bo'lsa, quyoshning shunchalik katta qismi to'siladi.